Diqqat, diqqat. Aziz pastorg'omliklar, tumanimiz mehmonlari. Mana yurtimiz yana bayram og'ushida. Mamlakatimiz hayotidagi unutilmas tarixiy voqea. Jonajon O'zbekistonimiz mustaqilligining 31 yilligi keng nishonlanish arafasida. Pastorg'om tumanida ham eng ulug', eng aziz bayram, yurtimiz mustaqilligining 31 yillik tantanalari har qachongidan o'zgacha nishonlanadi. Bayram tadbiri 2022-yilning 30-avgust kuni soat 19:00 da Juma shahri markazida joylashgan Yangi O'zbekiston maydonida o'tkazilishi belgilangan. Unda o'zbek estradasining yorqin yulduzlari Hamdam Sobirov hamda Otabek Mutalxo'jayevlar o'zlarining konsert dasturi bilan ishtirok etadi. Asosiysi, ushbu tadbirlarda ishtirok etish mutlaqo bepul. Barchangizni 30-avgust kuni soat 19:00 da Yangi O'zbekiston maydoniga taklif etamiz.